Ova. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Buni yili necha ekan? Buni yili 2011. 2011. 1.8 avtomatmi, mexanikami? Avtomat. Avtomat ekan. Kraskasi qayerda, bobo? Buni 20% chaqchiqlari bor. 20% joyida kraskasi bor debdilar aka-ukalar. Chaqchiqlari. Mana bu orqalani holati. Salonchasi juda ham yaxshi holatda. Metan gazi bor ekan. Optra stoplar qo'yilgan. To'rtta balon o'rta holatda. Qanday motorlarda, qanday nimasida ish? Ходовой qilingan. Nima kamchiligi bor? Kamchiligi yo'q. Narxi nechi pul? Narxi 6000. Baland aytmangda bobo. Lacetti bu. 5800 qilib beramiz. 5,5 ga beramizda, to'g'rimi? Yaxshi inson bo'lsa? Yo'q. Ha? 5,5 ga yo'q. 5800 balandda. Baland emas, mashina tozada 1,5 kunlik endi yurgani. Kelishtirib beramiz. Mayli, 5800 qo'yamiz. Yaxshi inson bo'lsa kelishtirib berasiz. Xo'p.